Bugungi kunda Andijon viloyati qo'riqlash boshqarmasi tomonidan mulkiy turdagi jinoyatlarning oldini olish, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining mol-mulkini himoya qilish hamda aholi osoyishtaligini ta'minlashga qaratilgan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu kabi sa'y-harakatlarda qo'riqlash xizmati xodimlarining o'ziga yarasha munosib hissasi bor. Ayni shunday mas'uliyatli vazifani sidqidildan bajarayotganlardan biri Andijon viloyati qo'riqlash boshqarmasi psixologik ta'minlash bo'limi boshlig'i kapitan Abrorbek Mavlonov. Kun boshlanmoqda. Oila davrasidagi mehr-muhabbatga to'la tong. Abrorbek har bir kunni shu tarzda boshlaydi. Onasi berayotgan muborak duo esa uning ruhiy qalqoni. Otasining iftixori esa unga kuch-g'ayrat baxsh etadi. Bu hayotda har narsani ibrat bilan anglagan, inson qalbiga ehtirom ko'zlari bilan qaraydigan, doim hayotga ijobiy qarash bilan yondashadigan inson u. Buni faqat shaxsiy fazilat deb bo'lmaydi. Bunday qadriyatlar oiladagi tarbiya, bolalikdan qalbga singdirilgan insonparvarlikdir. Yoshligidan havas qilardi. Bolalik vaqtda o'ynab yurganda ham qo'liga bir hali moslama bo'lib qo'ygan, bir qo'liga kirib qo'ygan yog'och bo'lsa ham shu o'zicha qurolga o'xshatib, o'zicha boshiga bir qog'oz qistirib do'ppilarni shapka qilib kiyib, harbiycha yurishlar qilardi. O'zida jinday intilish bor edi bu bolani ham. Mana ulg'aydi, o'sdi, maktablarni chiroyli bitirdi. Farzandi ham o'zini fikrini hurmat qilish kerak. Ota-ona sifatida hadeb o'zini fikrini ayta olmasdan, farzandlarni ham o'zini fikrini hurmat qilish kerak. Borib keldi armiyalarga. Faxriy qorovul safida Toshkentda xizmat qildi. Qaytib kelgandan keyin universitetga kirdi, o'zining kuch-quvvati bilan o'zi o'qidi, o'zi yo'nalish topib 2020-yildan beri shu sohada ishlab kelyapti. Bu kasbda orqasidan chiroyli ishlab yurganligini ular ham ko'cha-ko'yda ko'rganligi uchun, boshqa qilganligi uchun xursand bo'lib gapirishadi. Bu gaplarni eshitgan ota-ona nima bo'ladi? Boshimiz osmonga yetadi, Xudoga shukr. Bir fikrda aytmoqchimanki, farzand bizni yuzimizga qarab turgan oynada bundan faxrlanadigan biz joyimiz kechasi kunduzi mana shu xizmatda boradi keladi. Bundan biz faxrlanamiz. Abrorbek Mavlonov bugungi kunda Andijon viloyati qo'riqlash boshqarmasi psixologik ta'minlash bo'limi boshlig'i sifatida faoliyat yuritmoqda. Uning burchi inson qalbini tinglash, tushunish va yuraklarga yordam qo'lini cho'zish. Har bir xodimning ruhiy barqarorligi, xizmatga bo'lgan tayyorgarligi, faoliyatda uchrashi mumkin bo'lgan stress holatlarini oldini olishda uni birgina mutaxassis deb bo'lmaydi, balki suyanchli hamkasb, yaxshi tinglovchi va amaliy maslahat beruvchi insondir. Abrorbekning ishiga yuksak mas'uliyat va mehr bilan yondashuvi, insonlarning ichki olamiga hurmat bilan qarashi, jamoada barqaror ruhiy muhitni ta'minlashga qaratilgan harakatlari yuqori bahoga loyiq. Ertalabda boshqarmamiz tomonidan bo'lib o'tadigan yo'riqnomalarda 7:30 da keladi. 7:30 da kelib, yo'riqnomaga kelayotgan bolalarda hammasini birma-bir ishchanlik, sijoat bilan sekin izlanib, tomosha qilib, ko'rib o'tiradi. O'sha xodimlarni qaysidir holatida kayfiyat noto'g'riligini ko'rganda bolani oldiga borib, dildan suhbatlashishga harakat qiladi. Muammo nimadaligini, qanday yechim topishdi yoki ruhiyatini ko'tarishda juda katta ishchan ish olib boradi. Bir so'z bilan aytganda, o'z kasbini sevuvchi, komandir va boshliqlarning topshiriqlari, ko'rsatmalarini so'zsiz aniq bajaradigan safdosh deb bilaman. Qahramonimiz Abrorbek Mavlonov tashabbusi bilan xodimlar o'rtasida muntazam ravishda ochiq havoda, tabiat bag'rida trening mashg'ulotlari o'tkazilib borilmoqda. Shu bilan birga diqqat va tezkorlikni oshiruvchi energiya o'yinlari, jamoaviy hamkorlikni mustahkamlovchi mashqlar, meditatsiya va nafas orqali ichki sokinlikni topish, ijodiy guruh ishlari yordamida yangi g'oyalarni ochish mashg'ulotlari ham tashkil etilyapti. Xodimlar o'z taassurotlarida tashkil qilingan trening mashg'ulotlari birdamlikni kuchaytirgani va tabiat qo'ynida o'tkazilgani bois yanada samarali bo'lganligini doim ta'kidlashadi. Albatta, bu kabi psixologik trening mashg'ulotlari jamoada sog'lom va ijobiy muhitni shakllantirishga xizmat qilmoqda. Abrorbek uchun psixolog bo'lish insoniyatga muhabbat, xizmatga sadoqat va qalblarga nur bag'ishlash degani. Uning har bir kuni yaxshilikka xizmat, so'zi esa ruhiy kuch manbai. Bu kasbga qiziqish menda albatta yoshlikdan bo'lgan. Yoshlikda hamma qatori formali davlat xodimini ko'rganda qiziqish yuqori darajada bo'lgani uchun bunga men yoshligimda harakat qilib har bitta forma kiygan xodimni ko'rganimda men ham albatta davlat xodimi bo'laman, vatanimga xizmat qilaman degan narsa menda shakllangan.
Shu qiziqish ortidan 2015-yilda Andijon davlat universitetini pedagogika psixologiya fakultetiga o'qishga kirib, 2019 tamomladim va 2020-yilda mana shu o'zim orzu qilgan faxrli kasb egasi bo'lishga erishdim. Ertalabki yo'riqnoma vaqti xodimlarning kun davomida xizmatda fuqarolar bilan xushmuomalada bo'lishlari, ularning ruhiy holatlari, turli depressiya va stress holatlariga olib keluvchi vaziyatlardan qochish usullarini, ya'ni psixologik metodlarni o'rgataman. Bundan tashqari, xizmatdan chiqqan xodimlarda ularda kuzatilgan ruhiy charchoq alomatlari kuzatilganda, ular bilan turli psixokorreksion mashg'ulotlar o'tkaziladi, trening mashg'ulotlari o'tkaziladi. Ushbu trening mashg'ulotlar natijasida albatta xodimlar yangi energiya oladi va ertangi xizmatga qaytadan tayyor bo'lishlari uchun yordam beradi. Tanishtirganlarimiz tinchligimiz, xotirjamligimiz va ruhiy osoyishtaligimiz uchun xizmat qilayotgan ko'rinmas front qahramoni kapitan Abrorbek Mavlonovning hayoti va faoliyati haqidagi hikoya. Inson qalbi bilan suhbatlashadiganlar bor. Ana shunday insonlar bugungi kunning yangi qarashlarini uyg'otayotgan fidokorlar.